Kunning eng muhim voqea hodisalari tafsiloti Kun zamon kanalida. Barcha ma'lumotlar tekshirilgan va xolisona baholangan. Shu sababli ikkilanishga hojat yo'qdir. Endi esa bugungi dasturimizning qisqacha mazmuni bilan tanishing. Ketdik. O'zbekistonga xorijda ishlab chiqarilgan mashinalarni import qilish hajmi ma'lum bo'ldi. Aniq sohalar uchun maxsus mo'ljallangan mashinalarga 1 milliard dollar sarflangan. Avtomobillarning ehtiyot qismlari uchun 539.6 dollar to'langan. Davlat statistika qo'mitasi yanvar-iyul oylarida O'zbekistonga import qilingan mashinalar va transport asbob-uskunalari to'g'risida ma'lumot berdi. Qayd etilishicha, aniq sohalar uchun maxsus mo'ljallangan mashinalarga 1 milliard dollar sarflangan. Avtomobillarning ehtiyot qismlari uchun 539.6 million dollar to'langan. Shuningdek, avtomobillar asosan yo'lovchilarni tashish uchun mo'ljallangan avtoulovlar 312.3 million dollar yetishgan. Sanoat uchun maxsus bo'lmagan mashinalar va ularning detallariga 909.6 million dollar sarflangan. Elektr aloqasi, ovozni yozish va eshittirish apparaturalari va uskunalariga 303.6 million dollar ketgan bo'lsa, elektr mashinalari, apparatlari, asboblar va ularning ehtiyot qismlari 365.1 million dollar yetishgan. Shavkat Mirziyoyev Vladimir Zelenskiyni tabrikladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Ukraina Prezidenti Vladimir Zelenskiyni Mustaqillik kuni bilan tabrikladi. Bu haqda davlat rahbarining matbuot xizmati xabar bergan. O'zbekistonda koronavirus yuqtirganlar 39 ming nafardan oshdi. Qurbonlar ko'paydi. 2020 yil 24 avgust soat 10:00 holatiga ko'ra O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi qayd etilganlar soni 39065 nafarni tashkil etdi. Yangi kasallanish holatlarining 99 nafari Toshkent shahrida, 10 nafari Toshkent viloyatida, 5 nafari Qashqadaryoda, 3 nafari Navoiyda hamda 2 nafari Qoraqalpog'iston Respublikasida tana harorati ko'tarilganligi sababli profilaktika maqsadida hamda koronavirusga chalingan bemorlar bilan muloqotda bo'lganligi sababli namuna olingan fuqarolar orasida aniqlangan. Shu bilan birga Sergeli tumanida yashagan 59 yoshli erkak, O'rta Chirchiq tumanida yashagan 50 yoshli erkak jami 2 nafar koronavirusga chalingan bemor vafot etdi. Ayni paytda yurtimizda 34987 nafar koronavirus infeksiyasiga chalingan fuqarolar sog'aygan. Hozirda mamlakatimizda 3803 nafar bemorga shifokorlar tomonidan belgilangan standartlar bo'yicha davo choralari ko'rilmoqda. Ulardan 249 nafari og'ir, 129 nafari esa o'ta og'ir ahvolda. Rasman Trampning yana bir raqibi ro'yxatdan o'tdi. Amerikalik reper U.S. prezidentlikka nomzod sifatida ro'yxatdan o'tdi. Ma'lum qilinishicha, reper Louisiana shtatida ro'yxatga olingan. U yerda ariza topshirish uchun imzo to'plash talab qilinmaydi, ammo ro'yxatdan o'tish uchun 500 AQSh dollari to'lanadi. Ayni paytda Louisianada yana 10 nafar mustaqil nomzod ro'yxatga olingan. Avvalroq 10 ming imzo yo'qligi sababli Kanye West Janubiy Karolinada ro'yxatdan o'tolmaganligi haqida xabar qilingan edi. AQShda prezident saylovi 2020 yil 3 noyabrga belgilangan. Ularda AQShning amaldagi prezidenti Donald Trump, Respublikachilar partiyasidan va Demokratik partiyadan sobiq bosh vazir o'rinbosari Joe Biden ishtirok etadi. Lavrov: Rossiya raketalari barcha tahdidlardan himoya qiladi. Rossiyada ishlab chiqilayotgan raketalar mamlakatni barcha tahdidlardan himoya qila oladi, deydi Tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov. Lavrov afsuski, so'nggi paytlarda bunday muammolar ko'p bo'lganini ta'kidlar ekan, oldin e'lon qilingan va tegishli dizayn byurolarimiz tomonidan ishlanayotgan yangi qurollar mamlakatimiz hududini atrofimizda vujudga keladigan barcha tahdidlardan himoyalashini kafolatlaydi, deydi. AQSh O'zbekistonga 200 ta o'pkani sun'iy shamollatish moslamasini taqdim etdi. AQShdan O'zbekistonga umumiy qiymati 2,5 million dollar bo'lgan 200 ta o'pkani sun'iy shamollatish moslamalari yuborildi. O'pkani sun'iy shamollatish moslamasi prezident Donald Trump ma'muriyati tomonidan iyun oyida e'lon qilingan insonparvarlik yordamining bir qismi sifatida xayriya qilinmoqda. O'zbekistondagi koronavirus pandemiyasiga qarshi kurashni qo'llab-quvvatlash uchun ushbu tibbiy jihozlarni yetkazib berish Vashingtonda elchi
elchixona tomonidan Oq uy ma'muriyati, Davlat departamenti va AQSh xalqaro taraqqiyot agentligi vakillari bilan o'tkazilgan bir qator maslahatlashuvlar natijasi bo'ldi. Jihozlarning texnik xususiyatlari USAID sog'liqni saqlash idorasi vakillari va Kaliforniya universiteti ekspertlari bilan uchrashuvda taqdim etildi. Ma'lumki, tibbiy asbob-uskunalar tibbiy maqsadlar uchun texnologiyalar va dasturiy ta'minotlarni ishlab chiqish bo'yicha 40 yildan ortiq tajribaga ega bo'lgan Amerikaning kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan. Taqdim etilgan o'pkani sun'iy shamollatish moslamalari O'zbekiston sog'liqni saqlash muassasalarining texnik infratuzilmasini hisobga olgan holda maxsus buyurtma asosida ishlab chiqarildi. Xususiyatlariga ko'ra ushbu vositalar statsionar davolanishda ham, havo tibbiy transportida yoki tez yordam mashinalarida tashish paytida intensiv terapiya uchun ishlatiladi. O'pka sun'iy shamollatish moslamalari ushbu modelini qo'llagan Kaliforniya universiteti amaliyotchilari uning COVID-19 bilan kasallanganlarni davolashda, shu jumladan bemor o'z-o'zidan nafas ololmaganida kasallikning og'ir bosqichida samarali ekanligini tasdiqlagan. Ushbu qurilmalar o'pkalarni sun'iy ravishda shamollatishning turli usullari foydalanish va bemorlarning hayotiy funksiyalarini chaqaloqlardan tortib kattalarga qadar qo'llab-quvvatlashga imkon beradi. Elchixona ma'lumotlariga ko'ra, ushbu moslamalar Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan mamlakatimizning barcha mintaqalaridagi 62 ta tibbiyot muassasalari o'rtasida taqsimlanadi. Qashqadaryoga Xitoydan 30 ta zamonaviy avtobus olib kelindi. Qashqadaryoga olib kelinishi rejalashtirilgan Xitoyda ishlab chiqarilgan 30 dona avtobus Qarshi shahriga yetib keldi. 30 ta avtobusda yo'lovchilar uchun maksimal darajada qulayliklar yaratilgan. Transport vositalari yumshoq o'rindiqlar, sovutgich vositalari, salondagi iqlim nazorati mukammal xavfsizlik tizimlariga ega. Avval Qashqadaryoga 50 dona Isuzu yangi avtobuslari olib kelingan. Avtobuslar transport boshqarmasi qoshida ochilgan Transavto Qarshi shoba korxonasi ixtiyoriga berilishi va Qarshi shahridagi muhim yo'nalishlarga joylashtirilishi ma'lum qilingan edi. Avval Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumani hamda poytaxt aholisiga qulaylik yaratish maqsadida Toshkent shahri mashinasozlar metro bekati Bo'stonliq Yusufxona Qo'rg'oni yo'nalishida yangi avtobus qatnovi 2020-yil 22 avgustdan boshlab Buxoro shahri gazli shossesi yo'li yoqasi joylashgan Sharq bosh bekatidan soat 9:00 dan Buxoro shahri 7:1 ziyoratgohlari yo'nalishida transport qatnovi yo'lga qo'yilgandi. Assalomu alaykum, hurmatli haydovchilar. Mana shtraf quloqli damasi kelyapti. Yunusobod bozori parkovka yopib payt beton bilan yopib qo'yishgan edi kirishlarni. Megaplant oldi remont edi o'tmamasdan. Mana bu 1 soat, har 1 soat to'xtab aylanib, hammani rasmga olib, videoga olib, yo'rot shunaqa pul ishlayapti. Ehtiyot bo'linglar. Uni o'tga qo'ymanglar mashinalarni. Uje endi parkovka ochilgan, u payt yopildi. Mana betoni ham turibdi. Ko'rgan bo'lsangiz, nariyo tarafdan betoni bor. Ehtiyot bo'linglar quloqlarda. DXX saytidan shtraf kelganini ko'rsa bo'ladi. QR kodda oldi turgan bo'ladi. Shunda kirsanglar bo'ladi, tilkani bosib. O'zgalarning yutug'in ko'rib, hasaddan yuragi poralar. O'zi emas, o'zgaga bermas. Salomsiz bech qoralar. Hech qachon to'xtamang chaynashdan, g'ibat o'chog'ida qaynashdan, to'xtamang yomonlab sayrashdan, gazni bosing ich qoralar. Omad kulib boqsa bizlarga, alam qilyaptimi sizlarga? Davleniya oshib 200 larga, battar bo'ling ich qoralar. Kavlashda eng zo'r o'zingizda, sehrli chub bor qo'lingizda, bo'ldi-da, endi qo'yingizda. Uyalingda ich qoralar. Sizga g'ibat shuncha shirinmi? Yoki ko'rolmaslik irimmi? Insonning qadri bir tiyinmi? Hadis o'qing ich qoralar. Bizga to'y kelsa sizlarga aza. Qiynalib qolsak sizlarga mazza. Qalbingiz ham chirigan toza. Kengroq bo'ling ich qoralar. Biringiz ikki bo'lmaydi qarang. Doim asablaringiz tarang. Ko'zingiz ko'r, quloqlar garang. Davolaning ich qoralar. Ko'rolmaslik darddir bedavo. Hozir ko'p tarqalgan bu vabo. Mayli bir kun topilar davo. Tuzalarsiz ich qoralar. Orqadan chaynaydi nomardlar. Yuziga aytadi chin mardlar. Burgutdan berkinar kalxatlar. Qo'rqoqmisiz ich qoralar? Qalbi pokka berarkan Alloh. Ko'rolmaslik bu katta gunoh. Hoziroq deng astag'firulloh. Yaxshi bo'ling ich qoralar. Uzr
yashirolmay qahrimni. Ozgina sochdim-da zahrimni. Boshqa chiqarmanglar jahlimni. Odam bo'ling, ichqoralar.